Assalomu alaykum do'stlar. Biz mana Qashqadaryo viloyati Kitob tumani Inmart Home Appliances'tamiz. Home Appliances ingliz tilidan o'zbek tiliga tarjima qilsa uy jihozlari degan ma'noni beradi. Uy ana bu uy ro'zg'or buyumlari. Bu yerda mana xabarlarimiz bor. 6-chi mobil aloqa operatori Homans 599833 lik kompaniyani bankomatlari joylashgan edi. Bankomatlar bugun 25-dekabr bo'lsa, 1-noyabrdan beri ishlamay qolgan. Biz hozir shu bankomatni ko'rgan kiramiz Inmart texnika do'koniga. İşlemek yani.